Reypermanim, gangstermanim, gapirishgan ne stoit bolachanim biz voradim, muxlislarim turib stoit chapdan kelgan zarbalarni qabul qilona uchuk texnikang yetmadi qara uyi buni eska so'k yutamanim g'alabani ko'zlab yurgan talaba monster degan laqabidan faxrlanib tadaba odamda laqab bo'lmaydi laqab boshing egmabdi xayroman bu yibanlarni g'ururiga tegmabdi naqorat haqoratga toqating yetarmikan jama bitga tushgunicha jalabla o'qar ekan bida bida qilishingga hakimlar chidab kelar qani endi etilar xunisani kim eshitadi artimiydi tatimiydi taniganlar tarqimiydi tanilmaydi yuz qusa ham tursin qondan farqimiydi fit so'riydi g'alabani manga berib qo'ysa ham manga bo'lsa bishi qo'hi ko'zi qonga to'lsa ham gapirganing bitta gap replaringda bormi fak vay bля как так miro yutdimi ебать ну пожалуй как-то так но никак иначе а на хейтеров плевать двигаюсь без дачи.